Assalomu alaykum. Sizlar bilan Barakot Uz ismim tilab oldi. Azizlar, Farg'onadan navbatdagi videorolikimiz sizlar uchun bo'ladi. Gentra, Lacetti, Cobalt ko'pchilik so'ragan avtomobillar, baholi qudrat ko'rsatib o'tganmiz. Ko'rib borasizlar, shu variant so'ragan do'stlarimizga variant dehqonlardan, egalaridan, har xillardan bo'lgan. Hammaga rahmat, videorolikni ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Albatta, keyingi videolarda qanday avtomobillar ko'rishni xohlasalaring, kommentariyada yozib qoldiringlar. Ko'rsatib o'tamiz albatta. Xo'p bo'ladi aka, o'taman hozir 1 minut. Ko'rasizlar sizlar, hammaga rahmat. Videorolikni boshladik. Hayson 9 ming yurgan 15 Stanley mana sizlarga pozitsiyasi 1 aka buni. 1 euro aka. 1 euro pozitsiyasidan ekan, ma'lumotlari bilan yetkazamiz sizlarga. Balonlari yangi ekan do'stlar mana. Buninglar sifatli yaxshi balon, yangi qo'yib qo'yishgan, mezigar pultni ishlab turibdi, xudo xolasi. Salonni ko'ramiz, lyuks saloni, vakoylar bukiladi. Chexol taqib qo'yilgan, har qalay poli yuriylari bor mashinada. Barra var endi Lacetti. Yine registrator zaten kamerası var. Magnetofon o şeyle çıkan de sistemasından. Habagref orındık. Euroli yine bir belgelerden biri. Önce başlarlarda belki oy bir külüş bu muydu? Buna da bu. Bismillah. Gaz turunç pekeri neyken gaz? Kendi tisaneri bu. Abayası bu. Hafta masinamız delik oluyor. Aşağı kimlatır. Bular aka buni motori hada o'yda chiqimi yo'qmi? Behijolat, xudo xolasi. Behijolat olib minadigan deyaptilar aka. Orqasini ochib yo'qdi, ko'rsatib o'tamiz endi mana. Temir yes. Orqa pollari qarimaydigan Lacetti'ni orqa poli. Zapas balonni ko'rding? Ideal holatda. Kamerasi ham bor ekan. Aka, kraskasi qanaqa buni? Kraskasi aka, mashinada bunday chizilganda qilgan, ich-pichiga umuman o'tmagan. Eshiklarda? Ha, eshikda, qanotda. Qanotda. Chizilgan, ko'rsatib olinadi albatta. Xo'p, narxini qancha aytyapsiz endi aka? 9000 dan chicha kamroq. 9000 dan o'tib beramiz. Variant nasiya? Faqat naqd pul bilan. Bank maktabdan bo'lsa chiqaveradi. Hujjatlardan muammo yo'q. Generalni oldi sotdi bitadi. Bermagansiz bo'lgan bo'lsa eshitirib beraylik. Birinchi bozor endi. Endi hali narx ko'rmadi. Hali narx ko'rmayapti. Jentramiz azizlar. Sizlar telefon qilasizlar Alloh xolisi. Nomerni aytib beramiz. 93 930 0630 0630. Bozoringizni bersang aka, salomat bo'ling. Do'stlar telefon qilinglar avtomashina. Ideal chiroyli holatda ekan. 2013-yilgi Cobalt do'stlar 268 ming probegi bor ekan. Mana sizlarga ma'lumotlarni yetkazamiz. Shu pul yengilidan so'ray ekanlarga, xudo xolasa. Da yengili balonlari yangi ekan, almashtirib qo'yilibdi. Salonlar ko'ramiz. Lyuks salon dehqonni mashinasi aka, chexolli, oyoqdagida ko'ringlari bor. Bosib o'tgan masofa ro'vni 268. Ikkinchi pozitsiya kaliti. Orqasini ochib oldik shu bahonada, barra bor ekan. Tarpetga shipga, go'zal chiroyli holatda, oldi ochiq. Motori hada o'yidi. Chiqimi yo'qmi aka? Yo'q. Behijolat. Mana motori hada o'yini ochamiz. Kraskasi toza. Yaxshi-ku. Kimlardir? Hada ABS konditsioneri bor, yazlari zapravkasi oldik. Yaxshi-ku deganim sababi 2013-yil mashina. Dehqondan kraskasi tozasini so'raganlar voratda aynan. Ko'rsatib ko'rib olinaveradi. Gazi temir. Pas balon ideal holatda, orqa polli. Güzel. Zapasga son tur. Endi o'zi 2-chi pozitsiyada 14 bilan chiqadi. Shuni 15 xo'p 5 ekan akamlar. Xo'p, aka buni hada o'yda, motorida uni hisoni yo'q, xudo xolasa. Oladi, minadi. Narxini kelishtirib aytaylik, aka dehqondan so'ragan bu. 8ga ham bor. 8dan o'tib beramiz. 73larga bermadi. 73ga berilmadi, ustiga yursa gaplashiladi. Ustiga yursa gaplashiladi. Buni bir 4-5 ming puli borga ham kelishib olamiz, aka, qolganini oymoyiz o'yin. Damasi borga kelishib. Damasiga kelishamiz. Hujjatlardan muammosi bo'lmaydi. O'zimizda. Qattiki mashina aka? 6 tarixli mashinasi. Telefon nomer? 95 95
088 74 48. 088 74 48 dostlar, mana 448. Bozorini bersan aka, salomat bo'linglar, sizlarni yeri bor, charchamanglar. Aytinglar, bog'lanib ko'ringlar endi, 7300 ga berilmayapti mashina. Siqib ko'rsa bo'ladi, kraskasi toza deydi. Do'stlar, 2011 sizlar ko'rib turgan avtomashina 90 ming probegi bilan. Adashmasam, bunda 3 abyon motor turibdi. Nexting karessi balonlari bor. Endi 7000 degandan Captiva'ga odatda shu balondan qo'yiladi o'zi. Gazlar qo'yilgan aka. Salonlari lüks. O'zi hech qatamish. Xo'p, 3 abyon motor aka mana. 2 limit kontrollari bor, abagrek o'rindiq, eco rejim, Captiva'ni ochiq hammasida ham bo'lmaydi. Eco rejim Captiva uchun albatta kerak, nimaki motor abyomi katta, polni privet avtomashinamiz. Eco rejim yo'q, olib yurilsa sal cho'ntakka bir yaxshilik bo'ladi. Xo'p, kirishkasi yo'q ekan, buni yo'qligining sababi katta ehtimol bilan metan qo'yilgani bo'ladi. Kirishga va hech narsani hal qilmaydi, ya'ni menimcha bo'lsa kerak egalarida. Sapravkasi oldida. Motor kirishkasi bor aka? Motor kirishkasi bor. O'zlaring mingan mashinami, tirikchilikmi? O'zingizni nomingizda. Yaxshi, metani. Nechtali 30 talikdan nechta endi? 30 talikdan 3 ta, o'rindiqqa tegmasdan 2 ta pastga bitta tevay qo'yib qo'yiling, ya'ni ko'shinli salon avtomashinamizda. 2011 yil full variant ekanda bu. Full komplektatsiya 2 ta qilib. Motori hadovoyda chiqimi qanaqa aka? Behzola. Motor zo'r. Oladi, minadi. Oladi, minadi, hech nima emas. Kraskasichi. Kraska kapot oldi, kapot ustida ozgina. Oldi kapot ustida bor, qolgan joylari toza. Yaxshi, puli. 13.5. 13.5 kam bor. Vermaganlar ham bo'ldimi aka savdoda, baho qilishdimi? Bo'lyapti. Hech pul qildi, sira bo'lmasa. 12.8 ga bermadi, ustiga yursa gaplashamiz. Variant nasiya? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga pulni bo'shatamiz. O'zingiz nomingizda generalni oldi sotdi bo'laveradi. Telefon nomer? 91 21 68. Mashina qattiq aka? Yozamonda Qora Tepasiniki do'stlar. Telefon qilasizlar mashinaga. Do'stlarimiz, yana bitta Nexia bir sizlarga ko'rsatib o'tadigan yonim 97-yil. Ko'rsatib ma'lumotlarni yetkazaman sizlarga. Nexia bir so'rayotganlar kommentariyada bor edi. Bu probegi qanaqa aka buni? Indamay qo'yaveradiganmi? Balonlar. Aytaveramiz 425 ming. 425 ming. Yo'q, bo'ldi, bo'lsa bo'ldi aka. Ko'p nimada holati to'g bo'ladi. Misol tablo almashgan bo'lsa holatlar bo'ladi, shuning uchun indamay qo'yaveramiz unda tablo almashgan deb qo'yamiz. 425 ming bosib o'tgan masofasi barobar. Xo'p, oldini qatdan ochdik. Oldi ochiq shekilli. Oldi ochiq ekanmi? Ochiq. Ha, bo'ldi. Oldidan bir ko'rsatib o'tayin endi. Xo'p, tramvayor motor. Hammamiz yoqadigan sons. Akkumulyatori ana ham yashil bo'lib turibdi. Xudo xolasa aka, motorda hadovoyda chiqimlari yo'q. Yo'q, rasul qilmaydi aka. Yo'q, yo'q. Olib minadigan holatda. Yurish turishlari tekizmi? Zo'r aka. Yurish turishlari yaxshi. Mana orqadan bir obzorini ko'ringlar buni. Rangi ro'y chiroyli. Bir qiziqqani bo'lsa, o'sha orqasini ochiladimi aka? Ochilsa bir ko'rsatib beraylik shuni ham. Nima ekan 97-yilgi mashina. Orqasini, polini, udarini, boshqasini ko'rgisi keladi. Gaz temiri? Temir. Nohalasa gaz temir. Mana orqa pollari. Ko'ringlar. Xo'p, udarlari menimcha yo'q aka. Yaxshi, orqasi butun. Oldilarida yengil bor. Ko'rsat, ko'rib olish kerak. Puli qancha ekan buni? Puli 3300'den şu verirler. 3300'den kamini qilib beramiz. Narxini, yani nasıl ismini aka, kamini kelishtirib. Ama endi haq kabisi 3000 ga berib yuboraman. Ha, 3000 ga berib yuboraman do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa savdolashib ko'rishar, nomerda aytib beramiz. Sarjon, nomeringizni berib oling. 91 668. 91 668, 98 70. Bozorini bersangizlar, bog'lanib savdolashib ko'ringlar, puli yengil mana sizlarga. 2009-yil do'stlar, mana Yandex'da ishlayotgan, pul topayotgan mashina, xudo xolasa sizlarga ko'rsatib o'tadiganimiz tayi ko'mdi sini bo'lgan ekan shu vaqtda mashinamizni. Aka, bu o'zingiz mingan mashinami yo tirikchilikdami? Yo'q, o'zimiz nomimizda.
Uzları nomları da ekemi. Balonlarını gördü neyin haleti yakışı. Udarları yok. Yursat gör valiş orada. Lüks salon. Sidine neksi 3'ten mi de bu? Neksi 3'ten Sidine koyuldu. Ana. Metafon kel önceleri bu. Salpa sadırıp edince. Afterski çüşüp olmasın deyip. Polikörüleri bu maşinanı. Şümke kılınmadı. Hop, tramvilyor mu? Doğru 2009 yıl, yani ahırlardan böyle de tramvilyor da. Delkör, karesi akümülatörü bu. Hakem, hadi orada, hadi oyda çıkamıyor. Yok, olmasa yok. Bir hicalet, ha, hakem. Olup, mine diyor, holetti. Şehirde 300 euro lira metan. Şehir içi de, 300 atrafı da yürü bire diye ettiler, öyle bir kesi. 9 yıl. Uzları, nomları da. Orkasını emri açı çekiyorsa tipeyemiz, hakem. Knopkeni basın adam mı? Acaba mı bile? Hop, gelse temir. Hop, kalanını ver. Görsel tutamız spoiler ya. Şimdi. Tepes balon var. Hop, eke bunu sunmasını kanak ayıtı yapız. Eke, bir meyanımıza sen böyle uğradı. Koşu olamayan bir yerle. Ciğerim inge bir meyli. Üstü gürse yapılaş uğramızı. Dostlar, telefon kalesine. 2000 pülü var ya, gelişeceğiz. Selamun aleyküm. Dostum, tiç misi? Salıyız yakışı mı? Naht ki, pülde boşatamız. Fakat pülde boşatken iki. Ayazlar, telefon kulu orasıyla. Numerde etip beyemiz? 91. 657. 90-29. Bazarını versen ki, salamet bölüyoruz. Dostlar, telefon kuluyla, sizlere pülü arzana yana biti. Çileşke tayyi yoruz.